avvalgi darsimizda impuls momenti mavzusini boshlagan edik va u yerda shu ba'zi formulalar bilan tanishib chiqqan edik mana bu l harf bilan demak biz impuls momentini belgiladik aylanma harakat qilayotgan jismning impuls momentining mana formulalari quyidagi ko'rinishlarda yozilishi mumkin massa va chiziqli tezlik mavjud bo'lganda massaning chiziqli tezlikka ko'paytmasi hamda radius massaning chiziqli tezlikka ko'paytmasi o'z navbatida bizga impulsni beradi ya'ni ilgarilanma harakatdagi impulsni beradi m v ko'paytma mana bu perpendikulyarlik belgisi bu tezlik yoki mana bu impuls radiusga perpendikulyar yo'nalganini bildiradi harakat davomida va mana bu chiziqli tezlikning o'rniga biz omega ko'paytirilgan rni qo'yganimizda uchinchi formula kelib chiqdi va esingizda bo'lsa darsning oxirida quyidagi xulosaga kelgan edik agar impuls momenti o'zgarmas bo'lsa radius hamda burchak tezlikning o'zaro qanday bog'lanishini aytib o'tgan edik impuls momenti o'zgarmasa aylanish radiusini qanchalik kichraytirsak aylanishdagi burchak tezlik shunchalik ortib boradi va aksincha aylanish radiusi orttirilsa impuls momenti o'zgarmagan holda unda burchak tezlik kamayib boradi biz kuch momentini aralashtiramiz formulalarga kuch momenti ya'ni kuch momenti orqali ham mana bu impuls momentining o'zgarishi yoki o'zgarmasligini ifodalamoqchimiz kuch momenti bizda kuchning yelkaga ko'paytmasi edi xususan agar jismga harakat yo'nalishida biror f kuch ta'sir qiladigan bo'lsa mana shunday f kuch bu f kuch hozir mana radiusga perpendikular yo'nalgan shu f kuchning momenti f ko'paytirilgan r ga teng va bu ham o'z navbatida teng kuch qanday hisoblanar edi nyutonning ikkinchi qonuni formulasiga ko'ra kuch bu massaning tezlanishga ko'paytmasi edi ya'ni delta v taqsim t ga teng xohlasak mana bu yerga ham delta deltata qo'yib qo'yamiz ahamiyati yo'q deltaning bor yoki yo'qligini mana bu tezlanishni beradi bu tezlanish hozir tangensial tezlanish ya'ni radiusga perpendikular yo'nalib mana bu tezlik yo'nalishi bo'yicha hosil bo'lgan tezlanishdir yoki aylanaga urinma bo'ylab yo'nalgan tezlanishdir va ko'paytirilgan mana radius endi shu yerda mana kuch momenti hamda mana bu ifoda bor bizda shu ifodalarda tenglikning har ikkala tarafini vaqtga ya'ni delta t ga biror vaqt intervaliga ko'paytiramiz kuch momenti ko'paytirilgan vaqt teng mana bu tarafni ham delta t ga ko'paytirganimizda qisqarib ketadi hamda massa ko'paytirilgan delta v ko'paytirilgan radius hosil bo'ladi ana endi mana bu formulaga e'tibor bering massa chiziqli tezlik va radius har uchchala fizik kattalikning ko'paytmasi impuls momentini beradi agar mana shu yerda tezlik o'zgarsa impuls momenti ham o'zgaradi mana bu yerda ham xuddi shu narsa hosil bo'ldi tezlik o'zgarsa demak buning natijasida impuls momenti ham o'zgarar ekan impuls momentining o'zgarishini esa nima hosil qiladi kuch momenti hosil qiladi ya'ni aylanma harakat qilayotgan jismga nuqtaviy jism xususan bu yerda biror t vaqt davomida m kuch momenti ta'sir qilsa ya'ni kuchning hosil qilgan momenti mana shunga teng bo'lsa har ikkisining ko'paytmasi impuls momentining o'zgarishini beradi va bundan yana bir xulosa kelib chiqadiki agar kuch momenti nolga teng bo'lsa ya'ni hech qanday kuch momenti hosil bo'lmasa yoki bir nechta kuchlarning momentlarining natijaviysi nolga teng bo'lsa bundan impuls momentining konstanta ekanligi ya'ni o'zgarmas ekanligi kelib chiqadi oddiy ilgarilanma harakatni eslang unda quyidagi formula bor edi kuch ko'paytirilgan vaqt bu kuch impulsini beradi kuch impulsi bu o'z navbatida impulsning o'zgarishiga teng agar mana shu yerda mana bu kuch impulsi mana bu esa impuls o'zgarishi avval ham aytib o'tdik buni impuls o'zgarishi agar mana shu yerda kuch 0 ga teng bo'lsa ilgarlanma harakatda de, demak jismning impuls ham o'zgarmaydi tezligi o'zgarmagani uchun